zamon shiddat bilan rivojlanyapti. Juda ham tadbirlar, voqealar ko'p. Biz mana shu voqealarni, mana shu tadbirlarni xalqimizga xolisona, oddiy, xalqni tilida sodda qilib yetkazib bera olmayapmiz. Bejiz bugun biz sizni Kunu studiyasida ko'rib turganimiz yo'q. Internetlarda, ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekiston milliy terida kampaniyasi haqida, O'zbekiston 24 telekanali haqida, yoshlar telekanali haqida har xil salbiy ma'nodagi postlarni uchratib qolyapmiz. Aytingchi, bugun O'zbekiston 24 telekanal ijodiy muhiti qanday? Biz bugun o'zimizga bildirilayotgan ishonchni oqlolmayapmiz deb o'ylayman. Chunki bizda imkoniyat yo'q. Imkoniyat kattadir, balki ruxsat yo'qdir. Shunaqa desa ham bo'ladi. Biz o'z oldimizga juda ham katta bir marralarni qo'yamiz. Yaxshi ko'rsatuvlar qilish uchun iloji boricha harakat qilamiz. Lekin ba'zida shunday to'siqlar bo'ladiki, shu ko'rinmas to'siqlar sizni yetkazmoqchi bo'lgan tomoshabinga aytmoqchi bo'lgan gaplaringizni yetkaza olmaysiz. Ba'zida o'sha mavjuda bironta reaksiya bo'ldimi O'zbekiston 24 telekanali rahbariyati yoki MTRK rahbariyati tomonidan sizni kecha Kunuz nashrida aytgan gaplaringizga biron munosabat bo'ldimi? Yo'q, hech qanday munosabat bo'lgani yo'q. Siz bugun ishdanmidingiz? Ishga bordingizmi? Yo'q, men o'zi 0.5 stavkaga olinganmanda, men haftaga 3 kun ishlasam, 3 kun dam olishga haqqim bor. Shuning uchun bugun ishga bormadim. Syomkam ham yo'q edi. Tushunarli. Siz o'zingiz hayron bo'ldingizmi reaksiya bo'lmaganiga? Yo'q, unchalik hayron bo'lmadim. Bilar edim shunaqa bo'lishini. Endi mana O'zbekiston davlat televideniyasini har doim ham yumshoq qilib aytganda, har doim ham to'g'ri va haqiqiy axborot tarqatmasligini oddiy odamlar ham biladi. Buni o'sha axborot dasturini jannatdan xabarlar deb bilishadi xalq orasida. Buni oxirgi paytlarda hatto eng yuqoridagi jurnalistlar ham tan olishni boshlashyapti. Nima uchun aynan hozir va nima uchun aynan Kun.uz'ga aytishga qaror qildingiz bu gaplarni? Bitta gap, men sizga shu jannatdan xabarlar degan iboraga qo'shilmayman. Biz jannatdan xabarlar bermaymiz. Biz haqiqatda mehnat qilamiz u yerda. O'zimiz yaxshi lavhalar tayyorlaymiz. Balkim jannatdan xabarlar degan u kimdir shunaqa der, lekin men o'zimni kanalimni yaxshi ko'raman. Va shu kanalimni obro'si uchun kurashaman. Yaxshi ko'rsatuvlar tayyorlashga harakat qilaman. Kun.uz'ga intervyu berishim borasida bo'lsa, bu oxirgi mana shu 2 oyda juda nohaqliklar ko'payib ketdi-da. Keyin men o'zim tabiatdan adolatsizlikka chidamayman. O'zi oldimdan shunaqaman. Nohaqliklar deganda nimani nazarda tutyapsiz? Senzuranimi? Yo'q, bu unchalik senzura ham deb bo'lmaydi. Nohaqliklar deganda mana misol uchun davlatni puliga, davlatni kamerasini olib, uzoq viloyatga, mana misol uchun Surxondaryo viloyatiga komandirovkaga jo'natib, shu davlatni puli bilan borib, poyezdga bilet olib, sarf xarajat qilib olib kelgan mahsulotingizni oddiygina bittagina shu rahbarni vaqti yo'qligi, mana ko'rolmasligi sabab 15 kunlab ushlab turdi-da mana materiallarimni. Prosmotr bo'lmagani uchun, Prosmotr bo'lmagani uchun efirga qo'ymadi. Paxta boshlangan payti borganman 25-sentyabr. 10-chi oktyabrgacha materialim ushlab turibdi. Men aytdim, paxta pashti yarmiga kelib qoldi. Men paxtani boshida borganman. Odamlar ko'rsa uyat deydi. U 25 kun oldingi bo'lgan voqeani qanday qilib tizimlashtirish kerak buni ham vaqtim bo'lsa ko'rib beraman dedi. Tanqidiy materialmidi bu mavjuda? Yo'q, tanqidiy material emas edi. O'sha Denov tumanini shu hayotiga bag'ishlangan aholi bilan suhbat. Hokimmi, shu ertalabdan chiqib nima ishlar bilan shug'ullanadi, qayerda kimlar bilan suhbatlashadi, yoshlardan xabar oladimi, paxta dalasiga kiradimi degan savollarga javob bir o'zimni dasturim borda, mualliflik ko'rsatuvim bor edi. O'shani tayyorlab keldim. Men u ko'rsatuvni tayyorlash juda ham qiyin, juda ham qiyin. Ertalab sahar soat 6dan turasiz, 5 ta hokim qachon tursa, kechki soat 12gacha shu qachon shu ish tugaguncha birga
yayov yurasiz, yayov yursa yayov yurasiz, qatga bo'lsa birga borasiz. Kamerani ham operator yelkasida ko'tarib yuradi. Bir kun o'ylang, 25 kilolik kamerani ko'tarib yuradi. Shu intervyuda aytgansiz-da, hanuzgacha tayyorlagan lavhamiz har qancha silliq bo'lmasin, silliq bo'lmasin degan iborani ishlatgansiz. Bir necha kishi tomonidan ko'rib tasdiqlanishi kerak bo'lmoqda debsiz. Silliq bu deganda nimani nazarda tutyapsiz? Hali ham o'sha o'zini senzura qilishnimi? Endi bizni qonimizga singib ketgan bo'lsa kerak-da, o'sha ba'zi bir gaplarni yozishdan qo'rqamiz-ku. O'zimiz ichki qo'rquv bor. Agar biz yosi o'sha ishlatilmayotgan iboralarni demoqchiman, hozir o'sha ishlatilmayotgan iborani qo'shib qo'ysak, ularni rahbariyatni quloqiga bu boshqacha tuyuladi. Shu so'zni olib qo'ya qoling deydi. Bu bor gap-ku. Mayli shu qolsin demaydi. O'shaning uchun biz o'zimiz ham qo'rqqanimizdan sal silliqroq yozishga harakat qilamiz. To'g'ridan to'g'ri senzura bormi? To'g'ridan to'g'ri o'sha oldingi rejim mana o'tgan yili olib tashlandi degan xabarlar chiqdi. Keyin yana boshqa bir odammi rejim boshlig'i qilib qo'yilgani aytilganida to'g'ridan to'g'ri senzura rejim bormi hozir davlat televideniyasida? Men rejim mana keyingi tasdiqlangan rejimni hatto tanimayman. Kimligini ham bilmayman. U rejim bizni ijodiy ishimizga aralashmaydi. Unga kim kelganini ham hozirgacha bilmayman. Shaxsan ko'rmaganman. Ko'rinishini ham qanaqaligini bilmayman. Rejim ijodiy ishga aralashmaydi. Yo'q. Endi ijodiy ishga aralashmaydi der ekan, men xohlagan lavhamni o'zim xohlagan shaklda efirga uzata olaman deganini anglatadimi bu? Yoki baribir o'sha promotor qilgan odamlar uni olib tashla, buni olib tashla, buni qaychila, bu efirga ketishi mumkin emas deb qanchalik o'zi senzura hozir? Shu savolingizga javob bermasam maylimi? Tushundim. Endi mana aytayapsizki, rahbariyat tomonidan reaksiya bo'lmadi deb. Hamkasblaringiz tomonidan munosabatlar bo'ldimi siz chiqishingizga? Yo'q, hech kim telefon qilgani yo'q. Hech kim hech narsani so'ragani yo'q. Do'stlaringiz ham, yaqin do'stlaringiz ham, hamkasblaringiz ham. O'zimni kanalimdan, 24 kanaldan hech kim telefon qilgani yo'q, so'ragani yo'q. Boshqa kanallardan, mahalla, yoshlar, boshqa kanallardan telefon qilishdi. Nima deb telefon qilishdi? Ya'ni qanaqa munosabat bildirishayapti hamkasblar? Biz ko'rdik, haqiqatda hammasi to'g'ri. Rahmat deyishdi. Lekin siz o'zingiz bevosita O'zbekiston 24 telekanaldagi hamkasblaringiz bunaqa deyishgani yo'q hozircha? Yo'q, hech kim telefon qilmadi hali. Nimani bildiradi bu? Ehtimol qo'rqishayotgandir siz bilan muloqot qilishga. Bilmadim, balki eshitmagandir ular hali. Endi mana o'tmishda biz bilamiz, mana Malohat Ishonqulovani misoli bor, Saodat Amonova singari jurnalistlar hali Karimov davrida yo'q. Bu muammolarni ko'tarib chiqishgan, o'sha televideniyadagi adolatsizliklar, senzura, mahallichilikka o'xshagan muammolarni ko'tarib chiqishgan va boshlariga nima tushganini bilamiz. Siz o'zingiz aytgansiz bu yerda. Demak, men ishdan haydalib ketishdan qo'rqmayman deb. Munosabat umuman televideniyadagi umumiy muhita, mana Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan keyin ancha oshkoralikka guvoh bo'layapmiz, nisbatan bo'lsa ham. Garchi bu eng kam davlat televideniyasida sezilyapti deyishadi mahalliy jurnalistlar. Muhit o'zgargan deb ishonyapsizmi? Jurnalistlarga nisbatan muhitni aytyapsizmi? Qanday muhitni? Umuman, masalan, televideniyada ijodiy muhit, televideniyadagi jurnalistlarga nisbatan munosabat, erkin fikrga munosabat, tanqidga munosabat o'zgardimi? Boshida kanal ochilgan payti o'zgarish sezilgandi, boshida bir ikki oyla. Keyin yana o'sha eski holiga tushdi. Bu gapni gapirishdan avval men Malohat Ishonqulova va Saodat Omonovani misolini keltirdiz. Hozir Malohat Ishonqulova va Saodat Omonova ko'tarib chiqqan masala umuman boshqa masala edi ular. Ular bilan meni ko'tarib chiqqan masalam bir-biriga umuman zid. 2 yil oldin, deylik, o'sha Karimov davrida, o'sha rejim amalda bo'lgan davrlarda shunga jur'at qilgan bo'larmidingiz? Ya'ni men o'zim uchun matbuotda nimalar o'zgarganini, televideniyada, davlat telekanalida nimalar o'zgarganini tushunish uchun so'rayman bu savolni. Ancha odamlarni, misol uchun, o'sha televideniyaga bo'lgan, umuman axborotga bo'lgan talabi oshgandi. Avvalgiga nisbatan, avvallari axborot yarim soat bo'lar edi, xohlagan odam ko'rib, xohlamagan odam ko'rib. Hozir har kuni qanaqadir o'zgarishni odamlar kutyapti va har kuni ana shu o'zgarishlarni ko'ramiz deb axborotni kechqurun albatta ko'rishadi. Biz o'sha odamlarni talabi, o'sha haqiqiy yangilikni ko'rmoqchi bo'lganini talabini qondirishimiz kerak-da hozir. Bizdan shu narsa talab qilinyapti. Bu, men misol, albatta biz xalqimizni yomon yashayapti. Biz hali ham qashshoqmiz, qoloqmiz degani emas. Bu hozirgi vaziyatni to'g'ri baholash kerak degani. Hozir bizdan juda ham kreativ yondashuv,
o'zgacha uslub, haqiqiy fidoilikni talab qilayotgan bir paytda ham o'sha eskicha rejimda ishlayotganimiz, o'sha eskicha haligi xat bilan chiqish degan gaplarni aytganman. O'shalar odamni g'ashiga tegyapti-da. Ikkinchi tomondan mana davlat telekanallari, davlat axborot vositalari axborot manbai bo'lish bilan birga ayni paytda propaganda vositasi ham, ayniqsa oxirgi tendensiyalar mana Rossiyaga qarab ko'proq ta'bir joiz bo'lsa rang oladi bizni matbuotimiz. Ikkinchi tomondan davlat matbuotdan nimani kutasiz? Ya'ni davlat matbuotdan kun o'zga yoki daryo o'zga yoki boshqa deylik mustaqil telekanallarga, xususiy kanallarga o'xshagan axborot tarqatishini, axborot taqdim qilishini kutasizmi? Kun o'zidan ko'ra avvalroq yurishimiz kerak. Yoki daryodan ko'ra avvalroq yurishimiz kerak. Biz kanalimizni vazifasi ham boshida shunday vazifa qo'yilib kanal ochilganda biz kun o'zga emas, kun o'z bizdan kelib ma'lumot oladigan darajaga chiqishimiz kerak. Men shuni xohlayapman. Tezkorlik va ochiqlik nuqtai nazaridan deyapsiz. Ha, o'sha nuqtai nazardan tomoshabinni o'ylashimiz kerak-da. Biz ko'chada ko'rib, bilib turgan narsasini efirda boshqacha qilib bersak, ular hammasini bilib tursa ham, biz efirda ko'rib, ular bizni yolg'onchiligimizni sezib qoladi-yu ular. Men shundan qo'rqaman-da, mana shu narsadan juda ham xavotirdaman. Endi ehtimol gap faqat o'sha sizni promotor qilayotgan ko'rsatuvingizni, sizga yo'l-yo'riq ko'rsatayotgan, e'tiroz bildirayotgan deylik, muharrirlarning o'zidagina emasdir, ularga ham tepadan topshiriq bo'lar, prezident administratsiyasidan deylik, qanaqadir kuratorlar tomonidan ular ham bosim ostida ishlasa kerak-da. Ya'ni qayerda to'xtab qolyapti deysiz bu jarayon? Mana shu jarayonni qayerda to'xtab qolayotganini hamma narsaga yetgan aqlim shunga yetmayapti, men bilmadim. Mana Rossiyada deylik, Qirg'izistonda, qo'shni davlatlarda o'sha oldingi sovet davrida amal qilgan markaziy telekanallar, televideniyalar, bularning hammasi aksariyat hollarda jamoatchilik televideniyasiga aylantirdi. Ya'ni unda faqat davlatning hissasi emas, o'sha xususiy, demak, shirkatlarning deylik yoki xususiy shaxslarning hissalari bor va o'sha jamoatchilikka xizmat qilish ma'nosida bu mulkchilik shakli ham o'zgargan. Davlat televideniyasidagi islohotlarni ham ko'proq o'sha so'z erkinligini taqdiri, ochiqlik, siz aytayotgan, demak, tezkorlik ma'lum ma'noda o'sha mulkchilik shakliga ham taqalib qolmaganmi? Ya'ni O'zbekistonda ham televideniya ichkarisida islohotlar bo'lishi kerak, mulkchilik shakli o'zgarishi kerak, bir jamoatchilik televideniyaga aylantirilgani ma'qulroq degan fikrlar bormi siz o'zingizda, hamkasblarda? Bunaqa fikrlar bor. Bunaqa fikrlar avval ham bo'lgan. Tahririy jihatdan deylik, ichkarida bahsi munozaralar kechadimi? Mana bu lavhani bundoq berish kerak. Mana siz o'sha kun o'zga chiqib aytgan gaplaringizni ichkaridagi majlisda ham aytib ko'rganmisiz rahbariyatga, muharrirlarga fikrlarini? Birdan bormagandir siz kun o'zga? Juda ko'p marta aytganman. Juda ko'p marta yig'ilishlarda doim o'zim aytardim. Atrofimda boshqa hech kim bo'lmasdi-da o'sha paytda ham. O'sha aytgan paytlarim bir kun, ikki kun azgina so'zish bo'lardi. Keyin yana taqa to'xtaydi, hamma narsa to'xtaydi. Yana o'sha eski qolipida davom etadi. Bu endi pichoq suyakkacha bordi, rostini aytaman. Endi sizga o'xshab fikrlayotgan, o'sha sizga o'xshab o'sha tezkorlikdan, shu yoki haqiqat bor bo'yicha aytilmayotganidan, xalqni, odamlarni aldayotgandan norozi bo'lgan jurnalistlar ko'pmi O'zbekiston 24 telekanalida? Endi bor, ko'p bo'lmasa ham, lekin bor. Lekin bizga jurnalistlarimiz ham oralarida yaxshi lavha tayyorlayotgan, haqiqatda o'sha o'zini fikrini ayta olayotganlar ham bor. Mana misol uchun O'g'loy Boltaboyeva degan parlamentdan har kuni yaxshi lavhalar beradi. Yaxshilari ham bor, bu hamma qo'rqoq yoki hamma o'zini fikrini bildira olmaydi, jim yuradi degan gap emas. Bor ular oralarida. Oldinroq mana O'zbekiston 24 telekanalini xodimlariga, jurnalistlarga maoshli vaqti berilmayotgani haqida xabarlar chiqqan edi-da. Sizni chiqishingiz bu bilan bog'liqmi, bog'liq emasmi? Yo'q. Hozir vaziyat qanaqa? Jurnalistlar oylik olyaptimi, maoshini olyaptimi vaqtida? Albatta, vaqtida oladi. Hammamiz vaqtida olamiz. 24ni oyligi kechiktirilmagan hech qachon. Sizni bu haqiqatlarni aytishga, o'sha o'zingizni haqiqatlaringizni aytishga undagan narsa maosh yoki moddiy rag'bat masalasi emas, ya'ni istisnoli bir tarzda o'sha tahririy masala, ya'ni haqiqat masalasi, shundaymi?
Shunday. Umuman maoshga, moddiy ta'minotga aloqasi yo'q. Bironta muharrir bilan yoki rahbariyat bilan shaxsiy muammoingiz bormi? Yo'q, muharrirlar bilan, hech kim bilan shaxsiy muammoim yo'q. Hech kim bilan urushmaganman, hamma bilan yaxshi aloqadaman, munosabatdaman. Shaxsiy muammolar talashadigan unaqa mevoch, aliga mayda-mayda ishlar bilan unaqa narsalarimiz yo'q. Rahbariyat bilan ham qattiq ziddiyatli muammolarim yo'q. Deyarli. Men o'zimni kanalimni yaxshi ko'raman. O'zimni kanalimni yaxshi bo'lishini xohlayman. Boshqa joyga borib, unaqa niyatim bo'lmagan, bu yerdan ketib boshqa xususiy kanallarga borib ishlash. Agar hamma bu yerdan ketib qolaversa, bu 24-ni kimdir taqdirini o'ylash kerak-ku. 24-ni ochilgan paytda qanday maqsad bilan ochilgan bo'lsa, o'sha maqsadda davom etish kerak-ku. Qanday maqsadda ochilgandi o'zi? O'zbekiston 24 soat faqat ochiq oydin yangiliklarni yetkazish uchun ochilgan. 24 soat faqat to'g'ridan-to'g'ri ulanish maqsadida. Endi mana bu yerda aytgansiz, o'sha prezidentimiz bizdan tezkorlik talab qilyapti, ochiq ma'lumotlarni, haqiqatni aytishimizni talab qilyapti deb. Ikkinchi tomondan bu haqiqatlar prezident, davlat rahbari yoki hukumat talab qilgani uchun aytilishi kerak. Ya'ni jurnalistni prinsiplar nuqtai nazaridan nima deb o'ylaysiz? Har holda yurt rahbari sharoit qilib berishga qodir rahbar bo'lganligi uchun ana o'sha talabni hech bo'lmaganda o'sha talabni oqlash uchun ham jurnalist ozginagina harakat qilish kerak-da. Ya'ni ma'lum ma'noda davlat rahbarining chiqishlari jurnalistlarga jur'at berganini aytmoqchisiz, shundaymi? Shunday demoqchimanda. O'sha bizga berayotgan imkoniyatidan biz to'g'ri foydalanishimiz kerak. To'g'ri xulosa chiqarishimiz kerak shu narsadan.